Assalomu alaykum hammaga, do'stlar. Bugun o'zim yangi boshlagan youtuberman, Roblox degan mana youtuber o'yinlarini qilamiz. Let's go. Like va obuna sizlardan, kontent bizlardan. Let's go. 50 ta obunachi bo'lishimiz kerak. Mana shu oyni oxirigacha 50 ta obunachi bo'lishimiz kerak, iltimos. Like, obuna bosib qo'yinglar. Nima bo'ldi? Mana ushlab ketdi. $10 pul ishlab qo'yibdi. Mana endi $100 pul kerak. Uni o'sha qiyin yo'q. Ishlabdi. $100 ishladi. $300 edi. Mana yangi kompyuterimiz ochildi. Kontent bomba qilamiz. Bizlar mana shu o'yinni oxirigacha 50 ta obunachi yig'nashimiz kerak mana shu oyni oxirigacha. Mana. Qachon bizlar shunaqa obunachilarimiz chiqib qolarkan, iltimos sizlardan birinchilar like, obuna bosinglar, please. Ya'ni iltimos degani. Iltimos like, obuna sizlardan. O'zim yangi boshladim. O'zi youtuberchilikni boshlamay o'ynamay qilmayjak edim. Youtuber bo'lmayjak edim. Lekin men ham bir omadimni sinab ko'ring, balkim omadim kelishi mumkin deb o'ylab youtuberchilik qilib boshladim. Bugundan Xudo xohlasa sizlar aralashishga turinglar, o'zbekistonliklar, iltimos. Hamma yurtni bir-birini yurtdoshlar podlashka qiladi. Please. Podlashka qilinglar, like, obuna bosinglar. Xudo xohlasa boshqa o'yinlar ham o'ynab ko'ramiz. Lekin buni o'ynash uchun nima o'yin o'ynashimiz kerak? Kommentariyaga yozib ketinglar. Qani, uyimiz уже tayyor bo'lyapti. Nechta obunachimiz bor? 530 ta. Xudo xohlasa realniyda qilamiz buni ham. Xudo nasib qilsa realniy hayotda ham 500 mingta, 2000 taga chiqib yurish nasib qilsin. Sizlardan iltimos podlishka qilib yuboringlar. Podlishka qilib yuboringlar. Iltimos. Ochamiz. Yangi xona ochildi va kutayotganda nima qo'yib beradi? Nima? 800 ekan. 1000 ta obunachi bo'lamiz, Xudo xohlasa. Iloyim bizlar ham shu narsalarga yetish nasib qilsin. 1000 ta obunachiga yetish nasib qilsin. Podlishka qilib yuboringlar, iltimos sizlardan. Mana obunachilar, bizga yangi kompyuter oldik. Menda kompyuter yo'q, telefonda o'ynayman. Xudo xohlasa obuna bo'lib stream o'tganda donat qilib kompyuter olamiz. Xudo xohlasa stream qilishni boshlayman. Shuning uchun sizlar obuna va laykni bosinglar, sizlardan hech nima ketmaydi. Iltimos, obuna va laykni bosib qo'yinglar. Podlishkada turinglar, iltimos, jigarlar. Sizlar uchun mana shunchalik kontent qilyapmiz. Hamma YouTuberlar shunchalik kontent qilyapti. Sizlar kelsa videoga kirmanglar, to'g'ri ketasiz. Iltimos, like, obuna bosib qo'yinglar, hech nima ketmaydi. Sizlardan hech nima ketmaydi, please. Iltimos, like, obuna bosib qo'yinglar. 3 oyning oxirigacha 100 ta obunachi iloji boricha 50 tami 100 tami obunachi bo'lishi kerak. Xudo xohlasa podlishkada tursanglar 100 ta obunachi bo'lamiz. Mana shu oyning oxirigacha 100 ta obunachi. Kanal kontentni kirib ketamiz. 2000 obunachimiz bo'pti. Xudo xohlasa realniy hayotda ham shularga yetish nasib qilsin. Yangi televizor PlayStation bilan. Va bu yer 5000 deyapti. Bizlarda 3000 pul bor. Bitta 1000ga mana to'ladik. O'tish mumkin emas. Mumkin emas. Bu yoq tarafda yo'q ekan. Biz bularni sotamiz. 10,000 pul bor. 5000 botga beramiz va ikkinchi etap boshlanyapti. Bizada уже ikkinchi etaj bor. 5000 pul kerak, iloji boricha podlishkada turinglar, iltimos sizlardan, iloji boricha podlishkada turinglar. Ozgina mazam yo'q, ovozim shundoq bo'g'ilyapti. Sizlardan iltimos, like, obuna sizlardan. Mana shunaqa chotki kontent bizlardan. Kompyuter xudo xohlasa kompyuterimizni yangilaymiz xudo xohlasa. 4000 obunachimiz bo'ldi. 4000 mana yangi divan oldik. Obunachilarimiz orqasidan obunachilarimiz uchun kontent qilyapmiz. Bolalar, buni ikkinchi qismi chiqishi uchun like, kommentariya yozinglar. Sizlarga bilan men Mehriddin bo'ldim. Ikkinchi qismi chiqishini xohlasanglar like bosinglar va obuna bosinglar. Sizlarga 3 sekund vaqt ber. 2 3 like, obuna bosgan bo'lsanglar men sizlardan xursandman va xayr.